2025-yil 19-noyabr hafta kuniga chorshanba Toshkent viloyati Yangiyo'l tumani Xalqobod shu mostining yoniga kelganmiz do'stlar. Mana qarang, joyida. Xonadondan so'ramadingiz, xuddi shunaqasi. Atrofga qarang, zo'rligini. Do'da, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz charchamayapsizmi? Ha, rahmat. Joningiz omonmi? Yaxshi keldinglarmi? Ha, Allohga shukr, rahmat. Qalaysiz o'zingiz? Yaxshi, rahmat. Sotiladigan qanaqa bugun mollarimiz? Do'da, bugun bitibda tanishtirib keturing siz. Mana shu o'zimizni jaydari sigirlarimiz bor. O'z boqib turganlaringiz. O'zim boqib turgan sigirlarim sotadigan bo'lib qoldim. Mana bu sigirim 15 litr sut beradi. Erta kech. 2 oylik bo'g'oz. Mana bolasi. Ushtali ekanda, xudo xolasa. Bo'g'ozga tekshirdingizmi? Xudo xolasa. Yo'q, qaytalamadi. O'sha qo'yilganicha. Sababi xudo xolasa qaytalamadi. Xudo xolasa ushlab qolgan bo'lish kerak. Bolasi ham urg'ochi. Va bolasi erta kech mana 15 litr sut beradi, yuvosh. Hozir bolasini ham ko'rsatdi. Bolasi nechinchisi dedingiz do'da? Bu birinchi bolasi. Birinchisi? Birinchi bolasi. Voy, mana uzoq yil foydalanishga. Birinchi bolasi, yosh sigir. Ha, xudo xolasa. Mana qarang. Sal yurg'iza olasizmi ostdan? Yurgizing. Pullangan narsa ertalab sog'im bo'lmaydi. Yuring. Yetaylang, qo'rqmasdan. Do'stlar, joydan ko'rsatamiz, joydan so'raganlar ko'p. Bu do'dam bilan men ustozim Jamoldan ham chiqargan edilar. Teblisada chiqarishgan edi. Do'da, nechta pul aytamiz bunga? Qaytirib olib ko'ring. Aylantiring. Dala sharoit do'stlar, dehqondan so'raganlar. Mana. Nechta pul aytamiz narxini do'dam buni? Birinchisiga xudo xolasa. Narxi 32 million. Kami bor? Xudo xolasa soddalashaveradi. Ha, telefon qilishsa xudo xolasa ish bitiradi. Qonida ham bor ekan, xudo xolasa sababi bor deyaptilar. Yonda ham mana. 15 litr sutga 32 million. Bu hozir mana shu xashakka, mana yem yemaydi. Ha, mashitli qo'llaganda. Yem yelsa suti yana ham ko'p sut beradi. Ha, qo'shib yuboradi xudo xolasa. Mana qarang, dala sharoitida shuncha berib turibdi. 32 million so'm kami bor. Yosh sigir, birinchi bolasi. Xudo xolasa uzoq yil foydalanasizlar, mana baklari. Yuvoshlik yuvosh-a? Yuvosh, juda yuvosh. Sog'ishaveradi, odam tanlamaydi. Odam tanlamaydi, yosh bola ham sog'averadi. Ana oldin shunaqa bo'lgan-ku, xalat, ayollar xalatni kiyishmasa ham sog'diradi. Yo'q, erkak kishi ham sog'ib ketaveradi. O'shani etib ketdi. Yaxshi, yuvosh. Sigirlar hammasi tanlab yuvosh sigirlar boqilyapti. Olib boring, joyiga. Zo'r do'dam, zo'r. O'tga qoqib qo'ying, olib borib. Olib boring. Bu qanaqa do'da? Bu bo'g'ozmi? Xo'p, bu ham bo'g'oz. Aha. 5 oylik bolasi bor buni, qorinda 5 oylik bolasi bor. Buni bolasi mana novvos. Buqacha? Qora buqacha. Shuni bolasi. Mana bu sigir yetaylik mana bu. Hayt turishini qarang. Yetaylik. Do'da, bu nechta sut bergan yangi soqqanda? Yangi tuqqan paytda. Bumi? 15 ta sut bergan. Hozir ham 12 ta sut beryapti. Hozir ham. Ha, hozir ham. Qornidagi necha oylik? Qornidagi 5 oylik. Nechinchisiga? 4-inchisiga qornidagi. 4-inchisiga? 4-inchisiga. Faqat erkak tug'adi bu sigir. Faqat buqacha tug'adi. Faqat buqacha, ha. Mazza. Bu buqachani ham mana qoylatib tug'adi. Yo'q, chiroyli, yaxshi buqacha. Jirnisi ham yaxshi ekanda. Shunaqa. Shuncha bola baquvvat chiroyli bo'lib turibdi, mana qarang. Ishtag'alar, vobshim. Ovqat bersa bo'ldi. Shu xo'ra, siz bo'ldi. Xo'ra, juda yuvosh. Bergan narsani yeveradi, ishtahasi zo'r. Mana sog'lig'i ham yaxshi, ishtahasi ham yaxshi. Hop. Nech pul aytamiz bunga do'da? 35 million, kami bor. Kami bor. Bu ham ushtalik, mana qarang. Xonada 5 oylik bo'g'oz, plus mana buqacha. Xudo xolasa mana buqachadan chiqib ketadi puli. Urug'mi deyman, buqacha ham? Ha. Yo'q, urug' emas, novvosdan. Sto'kalar dahshat tug'ilgan ekan, ustiga to'yib yurgan ekan jonivor. Novvosdan. Ha, xudo xolasa. Yaxshi emadi, yaxshi. Ko'ngilni niyati to'q qilsa, bolani o'zi. Albatta, bolasini o'zidan chiqib ketadi. Ya'ni shunaqa payt mana shunday bolasi bo'ladi-ku, yonda xudo xolasa. Shunday. Xo'p. Hozir 12 ta suti bor. 4-qoringa. Yangi tuqqanda 15 ta bergan ekan. Mana. Bitta xonadonni qoyillatadi, gullatadi. Hozir ham 12 litr sut beryapti, hozir ham. Yem berishsa ko'p sut beradi. 18 litrgacha sut beradi. Bu yerda o'tlarni yeb yurib shuncha sut beryapti jonivor, qarang. Zo'r. 30 nech pul dedi? 35 kami bor. 35 kami bor. Kami bor. Telefon qilib savdo qilaveringlar. Bemalol.
Joyidan so'radinglar, joyidan ko'rsatamiz. Do'da bo'g'ozmi bu? Bu ham bo'g'oz. Necha oylik bu? Xo'sh. Buniki 3 oylik bu. Qornida? Qornida 3 oylik bo'g'oz. Suti bormi buni? Suti bor. Nechta suti bor? Suti bor. Hozir 8 litr sut beryapti erta-kech hozir. Bu yangi sog'illigida nechta bergan? Yangi sog'ilganda bu ham 15 litr sut beradi. Beradi. Ha. Buni bolasi yo'q hozir? Yo'q, bolasi yo'q. Bebola. Bu hozir ikkinchi qoringa bo'g'oz. Ha, qornidagi. Qornidagi ikkinchi. Ha, qara. Bu ham mana shu dalalarda yurib, hozirgi vaqtda 8 litr suti bor hozir. 8 litr. Bolasi katta bo'lib qolgan. Mana shu sal yurg'izaylik, mana shu yurg'izaylik. Yechib yurgizing. Torting. Bular mazza qilar ekanda, toza havoga chiqib olib, mana bedalarni yeb, Albatta. shohona hayot ekanda bular. Shunaqa. Yurg'izing. Maza qilishadi. Oh. Yo'q, sigirlar reklama qilyapti, hali soqqanimiz yo'q. Nima gap? Do'da telefonni qo'yib turasiz endi, hozir qo'yaman. Daladamiz. Reklama qilyapmiz. Xo'p. Do'da bunga qanaqa pul aytamiz? Xo'p. Bu 25 million kami bor. Ikkinchi qoringa 3 oylik aniq bo'lsa. Aniq. Mana. Hozir 8 ta suti bor ekan. 8 ta suti bor. Do'da bularga buqa qo'yganmisiz, urug'mi? Buqa. Hammasi buqa, urug'qa emas, o'zi buqalarim bor, buqa. Katta buqalaringizmi? Katta buqa. Shuning uchun mana bolasi ko'rdingizmi, mana bolasi yaxshi bola. Baqvat. Tug'iladi buqa, qochiriladigan zotdor buqa. Bitta aylantirib. Ha, joning sog' bo'lsin. Men o'ynab tursiz o'rdayman. Hayol surgan moldan qo'rqish kerak. Boylavering. Sog'lig'i yaxshi hammasini. Ha, o'shani aytmoqchiman-da. Yaxshi mol, sog'lom mol o'ynab turadi. Ikkinchi qoringa bu. Bularni alohida doktori bor, ko'rikdan o'tkazib turamiz bularni. Hammasini ehtiyot qilib. Xotirjam qilishingiz yuzda shunda. Shunaqa. Xotirjam qilasiz. Molim anaqam. Shunaqa darrov tekshirtirib, pirivkalarini qilib, million kami bor. qarab turamiz bularga. Qancha xunajin pulini aytdilar mana shunga do'stlar, mana ko'ringlar. 8 ta suti ham bor. Qani? Bunisi-chi? Bu ham 5 oylik bo'g'oz. Aha. Hop. Bu birgami deyman-a? Birinchi qoringami? Yo'q. Ikkinchi qoringa. Qornidiga? Ha, qorindagi ikkinchi. Xunajinday turar ekanda? Shunaqa. Ikkinchi qoringa 5 oylik bo'g'oz. Ikkinchi qoringa 5 oylik bo'g'oz. Hozir nechta suti bor? Hozir 10 ta suti bor buni. Hozir ham? Hozir ham. Yangi tuqqanda nechta? Yangi tuqqanda 15-17 litrgacha sut bergan. Sutli mol ekanda. Ha, sutli mol. Yem bersa beraveradi sutni. Bolasi qornida. Bolasi qornida. Buni bolasi katta bo'lgani uchun onasi sersut bo'lgani uchun bolasini olib qoldim o'zim yana sigir qilaman. Ha, xudo xolasa. Rossiyskiy sigir mana do'stlar bu. Zoti yaxshi. Bu anaqa nima edi? Mesli paroda emas, bu rossiyskiy. Mesli paroda birinchi qoringa 10 ta 12 ta sut beradi dedi. Yo'q. 15 ta 17 tagacha bergan bo'lsa, ikkinchisida xudo xolasa 20 ta oshirib yuboradi Alloh nasib. Sersut shuning uchun bolasini olib qoldim, g'unajin sigir qilaman deb. Torting. Do'dam bunga necha pul aytamiz? Bunga 27 million. Kami bor. Savdo qilishadi. Albatta. Mana qoling, bozorchilar kelaveringlar. Sizlarga ham sotaveradilar. Hammaga sotaveradilar. Mana. Do'dam o'zi nimaga sotyapsiz bularni? Yaxshi foydalanib turgan bo'lsangiz. Qiziqadi, o'zi zo'r bo'lsa nimaga sotayotgan ekan deb. Sog'adigan sog'uvchim yo'q. Aynib qoladi. Sut bir vaqtida sog'ilib anaqa qilmasa, yelini masjid bo'lib, shuning uchun sotaman. Bular o'najinlarni olib qoldim. Keyingi yilga xudo xolasa sigir qilaman ularni. Ha, xudo xolasa. Mana. Hammasini yedi, ishni sog'liqlarini xotirjam doktor bilan tekshirib olaverasiz. Sog'lig'iga javob. Hammasi sog'lom, kasal bo'lmasin ham. Do'dam Nobodo viloyatligiga so'rab qolishsa, vohami, vodiymi, dastlabkilar qanaqa bo'ladi? Endi dastlabki men bolam bu ish bilan shug'ullanib yurgan odam emasman. Shunaqa. Mashina gaplashishadi, kerak bo'lsa o'tib beramiz o'sha dastlabkasiga. Kelishiladi. Shunday. Do'dam tantilik qildilar. Mana do'stlar, bitmaydigan ishni o'zi yo'q dedilar. Telefon qilinglar, xudo xolasa ish bitaveradi. Eng muhimi bularni necha kun dimlagansan, qariya sigir unaqa narsalar yo'q. Borini aytib sotyaptilar mana joyidan. Sizlar so'radinglar, biz chiqardik. Qarang. Ishtaqalar zo'r, xudo xolasa mollarni. Unisi ham
bunisi ham. Bu birinchi qoringa. Birinchi qoringada do'da bu. Birinchi qoring. Bu birinchi qoring. Bolasi buqacha. Buqacha qaysi biriniki edi? Mana buniki. Buqacha mana uniki. Ha, buniki buqacha. Bunisiniki ko'paysin mana. Mana bolasi uniki. Xudo xolasa, buni ham chiroyli sababini qilib katta sigir qilib olayliklar. Xudo bozoringizni bersin do'da. Xo'p, rahmat. Qarang. Kevrasizlar do'stlar. Toshkent viloyati Yangiyo'l tumani Halqabodda. Nomerlar qo'yib ketamiz. Telefon qilinglar, lokatsiya tashlab beradilar. Shu lokatsiya to'g'ri olib keladi. Xo'sh, qarang endi sog'aversin. Mana yo'l Bitonkadamiz. Bitonkani shunday yonida, gaz zapravka yonida. Halqabod mostidan Voha tomonga qarab yurganingizda, uchingiz bilan o'ng qo'lingizda gaz zapravka keladi. Shuna gaz zapravka yonida. Turishini qarang bu qachon. Yaqinlashtirib beraylik, qarang.